Kimdir bormi uyda? Hozir. Salom. Yaxshimisiz? Jekning sinf rahbariman. Buvisi bo'lasizmi? Ha. Ismingiz nima? Ismim Chen. Janob Chen, marhamat qiling, o'tiring. Divanga o'tirsangiz bo'ladimi? Albatta. Marhamat. Vaqtingizni olmadimmi? Hechqisi yo'q. Urug'larni qadoqlayotgan edim. Ha, mayda ishda. Nimayam qila olardim. Ozgina pul topaman-da. Ro'zg'orga zo'rg'a yetadi. Jek ikkingiz yashaysizmi? Ha, uy berishmadi. Shu yerda yashashga majburmiz. Chunki ota-onasi immigrant bo'lishgan. Avtohalokatda halok bo'lishgan. Ikkimiz yolg'iz qoldik. Jek aqlli va yaxshi yigit. Mana qarang. Barcha o'qituvchilar uni maqtashadi. Marhamat, ko'ring. Do'stlari ko'p emas. Suratlarda ham doim ikkimiz bo'lamiz. Maktabdan keyin ishlaydi. Hozir qayerda ishlayapti? Boshida yaqin oradagi Xitoy oshxonasida ishladi. Ammo so'nggi vaqtlarda bokschilar bilan ishlayapti. Menga yordam beradi, chunki sog'lig'im yaxshi emas. Undan xavotir olaman. Aytgancha, nima haqda gaplashmoqchi edingiz? Maktabda ko'ngilsizlik bo'ldimi? Ha. Nima gap? Maktab ma'muriyati nomidan mana buni sizga bermoqchiman. Ajoyib yangilik. Minnatdorman, janob Chen, rahmat. Shart emas. Nabirangizni halol mehnat. Bu rost. U bilan faxrlanaman. Yordamlashib yuboraymi? Qo'ysangizchi. Menga yoqib qoldi. Mana shundaymi? Ha, ha, to'g'ri. Qani bo'la qol, o'zingni ko'rsat. Bugun bayram qilamiz, tayyorlaring. Albatta. 3-raund. Hey, bu nimasi? Urishlab olaylik. Qattiqroq. Bo'la qol. Zo'r ishlayapsan. Chempion. Voy! Shunchaki hazillashdim. Rahmat. Qo'rqmadingmi? Barakalla. Hoy! Bu nima? Xo'jayin! Jim bo'l. O'char. Jim bo'l dedim. Chanqagan ko'rinasan. Mayli, to'yguningcha ichasan. Qani, bizni sog'ligimiz uchun ham icha qol. Bo'lsangchi. Qo'yib yuboring. O'chir. Xonimlar va janoblar, kechamiz boshlandi. Osongina pul topamiz. 1-raund amalaysanmi? Qiynalmaysan. Salom, yordamlashib yuborasizmi? O'quvchimni izlayotgandim. Ismi Jack. Taxminan mana bunday bo'yli, yoshi 16da. Og'ayni, bu joy yopiq. Ichkariga kirishing mumkin emas. Ko'ngilsizlikni keragi yo'q. Shunchaki o'quvchimni topmoqchiman. Uyiga olib ketaman. Bu arzon turmaydi. Bizga bugun ancha qimmatga tushgandi. Janob Chen, shu yerdaman, yordam bering.